Usmonov fizikadan masalalar to'plami, kinematika, birinchi mavzu, moddiy nuqtaning harakati, vektorlar, 10-chi masala. Jism R radiusli aylana bo'ylab harakatlanyapti. Aylananing 6dan 1 qismini o'tganda yo'l va ko'chish moduli qanday bo'ladi? Demak, aylana chizib olamiz. Mana aylana chizib oldik. Demak, tasavvur qilaylik, jism mana shu nuqtadan A nuqtada bo'ladigan bo'lsak, A nuqtadan harakatlanib, misol uchun A nuqtadan harakatlansin. A nuqtadan harakatlansin va mana shunday harakatlanib, u mana shu B nuqtaga keldi deb tasavvur qilaylik. A nuqtadan harakatlanib, jism B nuqtaga keldi. Demak, uni markazi, aylananing markazi mana shu joyda deydigan bo'lsak, demak, uning radiusi mana R va ikkinchi tomondan ham radiusni o'tkazib yuboramiz, bu yerda ham R. Demak, jism qandaydir bir burchakka burilgan, ya'ni bu burchagimiz aylananing 6dan 1 qismiga teng. Jami aylanani burchagi 360 gradusga teng bo'ladi. Uning 6dan 1 qismi 60 gradusni beradi. Demak, mana shu yerdagi burchagimiz bizda 60 gradus deb taxmin qiladigan bo'lsak, 60 gradus ga teng deb oladigan bo'lsak, taxminan demak bu aylanamizni, demak bu jismning ko'chishini, mana A nuqtadan harakatni boshladi va B nuqtada tugatdi. Demak, uning ko'chishi A bilan B'ni to'g'ri chiziq qilib tutashtiramiz va mana shu hosil bo'lgan vektor bizda uning ko'chishi S'ni beradi. Uning bosib o'tgan yo'li esa mana shu mana bu sariq bilan belgilangan, demak joy uning yo'li L'ni beradi. L. Demak, uning bosib o'tgan yo'li L bizda A bu yoy uzunligiga teng bo'lyapti. A bu yoyimiz esa R ko'paytirilgan alfaga teng edi. Ya'ni R ko'paytirilgan alfamiz bizda 60 gradus. Endi 60 gradusni biz radianga o'tib olishimiz kerak. Uning uchun biz buni pi taqsim 180 ga ko'paytiramiz. Mana 60 bilan 180 qisqarib ketadi va natijada uning yo'li R pi taqsim 3 ga teng bo'lib qoladi. Endi uni ko'chishini topishimiz uchun, ya'ni ko'chishi mana shu S vektorining uzunligini topishimiz kerak. Demak, uning ko'chishini topishimiz uchun biz kosinus teoremasidan foydalanamiz. Kosinus teoremasi A kvadrat plus B kvadrat minus 2AB kosinus alfaga teng edi. Demak, bizda A'ning o'rnida ham R, B'ning o'rnida ham R joylashgan. Shuning uchun R kvadrat plus R kvadrat minus 2R ko'paytirilgan kosinus 60 gradusni yozib olamiz. Va buni hisoblaydigan bo'lsak, izohda 2R kvadrat minus 2R kvadrat ko'paygan kosinus 60'da 1 taqsim 2'ye teng. 2 bilan 2 ile qisqarib ketadigan bo'lsa, bizda cevap R ekanligi kelib chiqadi. Endi bunu bunday qilmasdan, mana teng tomonli uchburchak bo'lyapti bu yerda. Demak, uning teng yoqli uchburchakning uchidagi burchak 60 gradus bo'lsa, uning mana bu yerdagi burchaklari ham 60 gradusga teng ekanligi bizda kelib chiqadi. Mana shu yer ham 60 gradus. Mana bu burchagimiz ham 60 gradus ekanligi bizga ma'lum. Natijada teng tomonli uchburchak, demak uchala tomoni ham radiusga teng bo'lib qoladi. Demak, javob ko'chishimiz RP taqsim 3'ga teng. Yo'limiz RP taqsim 3'ga teng. Ko'chishimiz ise R'ga teng. Demak, bizning javobimiz D javobga teng ekan. Pi R taqsimi 3 va R. D javob.